Get ready uxlashga. Qo'limdan oqib ketmasligi uchun birinchi etap bu makiyajni o'chirish. Manda sherbet. Bu sherbetga man уже 3 yildan buyon xiyonat qilmayman va har safar sotib olaman, chunki makiyajni zo'r o'chiradi. Yuzimni suv bilan yuvib keldim. Endi пенка qilamiz. Manda yangi пенка. Bu пенка hozir Koreyada супер популярный, chunki strukturasi motiga o'xshaydi. Вот sizlarga savolda: kechasi shu uxlashni o'rniga har xil bema'ni xayollar kelganmi fikri miyanglarga? Nima uchun mani ismim, masalan, palonchi deb o'ylaganmisizlar? Nima uchun mani ismim Shahlo? Assalomu alaykum, mani ismim Shahlo. Yuvib keldim yuzimni и qaranglar, даже эффект панды qolmadi тушь dan. Oxirgi marta yuzimni oddiy sachoqqa где-то bir 18 yoshimda artganman. Увлажнение uchun man odatda toner ishlataman birinchi etapiga, lekin hozir пэд ishlatgim keldi, chunki rosa zo'r пэд ekan, menga yoqdi. Oy, boshqa пэд larga rostdan ham o'xshamas ekan. Bilasizlarmi nimaga? Hozir ko'rsataman. Chunki aynan shu пэд lar mana bundoq cho'ziladi, qaranglar. Dan da da dan. Прям пилинг эффект berar ekan. Kremli zonalarim bu носогубные складки va ko'zimni tagi, shu sababdan shunaqa где-то bir 5-10 minut qoldiraman пэд larni. Bu пэд larni yuzdan olgandan so'ng tashlab yuborishga shoshilmanglar, chunki bo'yin sohani ham artib chiqsa bo'ladi. Уже сразу glow effect. Endi bo'lsa сыворотка. Ko'zim atrofiga ham. Azurka ha ha qilib kulganimdan ko'zim atrofida мимический морщинка larim bor. Ну mayli, shunaqa kuladigan odamman, xo'mrayib yurolmayman. Eng oxirida увлажняющий krem ham surtardim, lekin bu safar surtgim kelmadi, chunki yuzim qanaqadir og'ir bo'lib ketyapti. Сыворотка ni ustida to'xtaymiz. Lab uchun eng zo'r balzam. Bo'ldi, shu mani вечерний уходim.